Man kambag'alman, pulim yo'q, Alloh meni xorlab qo'ydi, deydi ko'pchilik. Ayniqsa shu puli kam bo'lsa, faqir kishilar shu gap ko'p aytadi. Yoki biror bir mahallada bir kishi kambag'al bo'lsa, "A, uni Alloh urib qo'ygan, kambag'al odam u, faqir odam u", deb dunyoqarashimizda shunaqa bir fikr bor. Bu to'g'rimi bu? Ko'pchiligimiz adashtirib qo'yamiz. Bu dunyo mukofot diyori emas, imtihon diyori. Boylik ham imtihon, kambag'allik ham imtihon. Alloh taolo Fajr surasida aytadi: "فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن." Bir inson agar Robbisi uni imtihon qilib, uni ikrom qilib qo'ysa va unga ne'matlarni berib qo'ysa, u aytadiki, "Robbim meni ikrom qildi", deydi. "Robbim meni yaxshi ko'rgani uchun menga bu dunyoni berdi", deb o'ylaydi. Yana boshqa bir inson, keyingi oyati: "وأما إذا ما ابتلاه", Alloh taolo yana bir insonni imtihon qilsa, فقدر عليه رزقه, uni rizqini tor qilib qo'ysa, u nima deydi? فيقول ربي أهانن. "Robbim meni xorladi", deydi. Vaholanki Alloh taolo aytayaptiki, ikkalasi ham imtihonda va boylik imtihoni og'irroq. Alloh taolo dunyoni yaxshi ko'rganiga ham, yomon ko'rganiga ham beradi. Dunyodagi milliarderlarni qarasak, kofir odamlar ko'pchiligi. Alloh taolo ularni yaxshi ko'rgani uchun bermagan bu dunyoni. Hammamizga bu dunyo sinov, imtihon dunyosi. Haqiqiy mukofot bu diyorda bo'lmaydi. Oxirat diyorida haqiqiy mukofotli bo'ladi. Shuning uchun adashtirmaylik. Kambag'al bo'lsa, payg'ambarlarning ham aksarlari kambag'al bo'lgan. Alloh taoloni qanchadan qancha solih bandalari, qanchadan qancha Allohning do'stlari juda kambag'al bo'lishgan. Ya'ni bu kambag'allik Alloh taolo uni yaxshi ko'rmasligiga, Alloh taolo uni xorlab qo'yganiga dalolat qilmaydi. Mana shu narsaga e'tibor beraylik.